Tushunarli mi? Demek cismonan sağlam bir adam oturup da figurlara tek kez ham yoku onunla da bugün şu figura bilan oturup da çünkü keçeki şu yigit mehnat kıp koygen de bugün mehnatka. Hullas ülkeler, yaşlı girde mehnat kıp koyular, orta yaş geçken de huzuru halavat, karagen geçken de rahat geçişli geçiyor. Assalomu alaykum aka-uka va opa-singillar. Agar siz Rossiyadan kredit chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqing. 100% ishonchli va necha yillik tajribaga ega bo'lgan birodarlarimiz komfort mashinalarida xizmatingizda bo'ladi. Uyingizdan olib Moskvaga metrogacha olib kelib qo'yishadi. Bizning kanal nomidan chiqsangiz, inshaalloh skidkalari bor. Sen bugün borsan, bugün yaşa. Eğer ton yaptırırken bulsan, keşke vaktini kütme. Bugünkü günü bilen yaşa. Yaxşı yamanı bilen ötüp yetken keçeki gün bilenmez. Hali kermegen ertengi gün bilenmez. Aynı bugünkü günü bilen yaşayın. Çünkü keçeki gün öttü, ketti, endi u yok. Ertengi gün hali kemedi, uyam yok. Demek sen bugün borsan. Bugünkü gün senin günün hesaplanadı. Üstünde bugünkü günün kuyaş parlap durupdu. Üstünde bugünkü günün yarığı durupdu. Sen bugün yaşayarsan. Senin ömrün şu günkü ömür. Bugün barsan, ertege Allah biladı. Bar mısan, yok mısan. Bunu bular mısan. Çünkü bugün tuğulup, bugün yaşayıp, bugün öladıgan insan dek amal kalışlık gerek. Çünkü ertege de bu miydi? Buradalar, ertege degen gel bar yaşlarda. Ertadan Xudo xolasa turnir tortinaman. Ertadan yuguraman. Ertadan mashqga qatnayman. Ertadan. Yo dushanbadan. Birodar, bir hikmatli so'z bor. Ertaga deb nomlanadigan yo'lni tanlasang, bu yo'l seni hech qayer degan mamlakatga olib qo'yadi. Özü 90% öşedemiz hamamız, doğru mu? Etteden Kur'an'da başlayman. Etteden zikirde başlayman. Etteden zalge çıkı yürüyüşte başlayman. Kaçandan? En kıyın iş buradırlar. En kıyın iş. Özü yüzü üst yüzde alıp buradırken iş. Buranı bir işe büyürüş, onu nazarat kılış, kıl deyiş asan. Ama özü, sizyem kimdir? Başkası asan itaat kılasız. Ama öz yüzü öz yüzü başkarış girmek miyiz? Takatiz yetmeydi. Kaçandan? Etteden. Bana karıballarımız Kur'an'ı öt beri yaptı. Bugünkü karakamız ötken yilgi karakanı mehnatıdan paydalı yaptı. Çünerli mi? Demek cismana sağlam bir adam oturup da figurlara tek kez ham yoku onunla da bugün şu figura bilan oturupdi çünkü keçeki şu yigit mehnat qilib qo'ygandi bugungi mehnatga. Keçeki rahmatullah ishlab qo'yuvdi, bugungi rahmatullah uni mazasini totadi. Bugungi rahmatullah keçeki rahmatullah da mehnatini huzurini totayapti. Tushunyapsizlarmi? O'tgan yilgi masjidimizning jamoati mehnat qilgan ekan, bu yilgi masjidimizning jamoati mana masjidda o'tiribdi. Keyingi yildan boshlaymiz deganimizda nima bo'ladi, domla? Bo'lmasa da Ramazon kemasidan boshladik. Shuninglar birodarlar, ertaga degan yo'lni tanlasangiz, bu yo'l sizni hech qayer degan davlatga olib borib qo'yadi. Birodar, tushuning, sizni tashqaridan kelib birov tuzatib qo'ymaydi. Eng qiyin ish o'zingizni ustingizda olib boradigan ish. O'zi qoida borki, har qanday toatning avvaligina mashaqqat. Har qanday ibodatning faqatgina avvali mashaqqat. Keyin oddiy bo'lib qoladi. Mana bugun roza tutdik. Kimdir abidgacha qiylandi, kimdir asrda qiylandi. 3 kun, 4 kun, 5 kun bo'ladi qiyinchilik. Keyin nima bo'ladi? Oddiy bo'lib qoladi. Xullas ukalar, yoshligida mehnat qilib qo'yinglar. Orta yaş geçkende huzur halavat, karagende geçkende rahat geçişlik için. Eğer ülkeler hazır rahat degen aslından paydalanıp koysalar, mehnet meşakkat karagendiler yakaladı. Üçüncün eskilerinde duası var.
omi sodda odamlarni yoshligimdan bergan mehnatni qariganimda bergan bugun hozirdan boshlab. Bo'ladimi shuna qilsa? Shuning uchun shukunda tug'ilib, shukunni o'zida vafot etadigan odamdek amal qilishlik kerak. Agar shunday qila olsang, birodar, hayoting o'tmishning xavotiru g'am qayg'ularida o'rlashib qolmaydi. Agar shunday qila olsang, kelajakning qo'rquv xavotirlaridan omonda bo'lasan. Shuning uchun bugungi kun bilan ovora bo'l. Hamma g'aming, e'tiboring, o'y-fikrlaring mana shu kun uchun bo'lsin. Chunki bugun borsan, ertaga yo'qsan. Bugungi kuningda xushuli namozni, tadabburli tilovatni, qalb unda hozir bo'lgan zikrni, borliq haqidagi tafakkurni, ishlaringdagi tartib-intizomni, go'zal axloqni, kuningga rozilikni, tashqi ko'rinishingga e'tiborni va boshqalarga foydali inson bo'lishlikni qoyim qilib qo'y. Ertaga dema, bugun qil. Bugun, ha, ayni bugun shu narsalar bilan ovora bo'l, chunki ertangi kun senga kelmay qolishligi mumkin. Ertaga qoldirma. Sen yashab turgan kuning bugungi kun. Uni soatlarga bo'lgin. Ana shu soatlarini yillarga aylantirgin. Daqiqalarni oylarga aylantirgin. Soniyalarni kunlarga aylantirgin. Shunda baraka topasan. Shunda kuning qanchalar uzunligini, vaqting qancha ko'pligini qadriga yetasan. Bugungi kunda har bir lahzasida yaxshilik urg'ularini yekib olgin. Go'zal amallarga intilgin, gunohlarga mag'firat so'rab olgin. Shu kunda Robbingni zikr qil, kechishga tayyorgarlik qilib olgin. Shunda sen solih amallar bilan o'tayotgan kuningdan xursand bo'lasan, quvonasan, baxtli bo'lasan. Shunda sen uy-joyingdan, ayolingdan rozi bo'lasan, farzandlaringdan rozi bo'lasan, topayotgan daromadingdan rozi bo'lasan, kasb-koringdan rozi bo'lasan, rozi bo'lasan, demak baxtli bo'lasan. Chunki birodarlar, baxt bu rozilik demakdir. Astagfirullah. Fakhuz ma ataytuka va kum minash shakirin. Robbimiz subhanahu va taolo aytayaptiki, bas senga ato etgan narsamni olgin va shukr qiluvchilardan bo'lgin. Agar shunday bo'lsang, birodar, bugungi kuningni qo'rquvsiz, xavotirsiz o'tkazasan. Gina kuduratsiz, hasad va riyosiz o'tkazasan. Chunki ertang kun kelmay qolishligi mumkin. Sen qalbingni to'g'risiga bir qator gap yozib qo'yishing kerak. Seni kuning faqatgina mana shu kuning. Ertangi kun emas, kechagi kun emas, ayni bugungi kuning. Mana shu gapni birodarlar, ertalab turib, ko'zimiz birinchi tushadigan joyga katta qilib qizil harflar bilan yozib qo'yishimiz kerak. Bugungi kun meni kunim. Bugungi kunim bilan yashayman. Birodar, bugun issiq yumshoq mazali nonni yeding. Kecha qattiq popani non yegan eding. Endi bugungi issiq noningni kechagi popani non bemaza qilib qo'yish mumkinmi? Yoki ertaga keladigan qattiq non bugungi yegan noningni bemaza qilib qo'yish mumkinmi? Yo'q. Agar bugun zilol, tiniq va mazali suvni ichayotgan bo'lsang, nima sababdan kechagi ichayotgan loyqa suvinga qayg'urishing kerak? Ha, kechagi kun zarar ko'rding, ketdi. Bugun foyda qilding-ku. Agar birodarlar, mana shu tasavvurni, mana shu o'lchov tushunchani qalbimizda mahkam o'rnashtirib olsak, siz bilan bizni shiorimiz mana shu bo'ladi. Bugungi kunim bilan yashayman. Bugun tinchman, bugun sog'man, bugun boshimda tomim bor, bugun qonim to'q, bugun oyoq qo'lim ishlayapti, alhamdulillahi robbil alamin. Eng baxtli odam menman. O'tib ketgan kechagi kun bilan emas, hali kelmagan ertangi kun bilan emas, shu kun bilan. Shunda bugungi kuningizni har bitta lahzasini g'animat deb bilasiz, birodar. Shunda o'zingizni yuksaltirishga, amallarni ko'paytirishlikka va ularni xolis bo'lishiga haris bo'lib qolasiz, birodar. Shunda aytasanki, faqatgina pokiza so'zlarni gapiraman. Lag'u behuda so'zlarni tark qilaman, fahsh so'zlardan uzoq bo'laman, so'kinish g'ibatlardan, namimalardan uzoq bo'laman. Bugun hamma ishimni tartibga keltiraman. Palapartishlik yo'q, eplamachilik yo'q, ko'zbo'yamachilik yo'q. Kitoblarimni tartibga keltiraman, ish stolimni tartibga keltiraman, xonam, ishxonam hammasi tartibli bo'ladi. Usti boshimga qarayman, so'zlarimni, harakatlarimni tartibga keltiraman, Alloh yaxshi ko'rgandek go'zal bo'laman. Bugun Robbimga bo'lgan itoatda g'ayrat ko'rsataman.
namozini eng komil suratda ado qilishga harakat qilaman. Nafil amallarni bajarishga, Qur'onimni go'zal tilovat qilishga, kitob mutolaa qilishga vaqtimdan unumli foyda olishga harakat qilaman. Bugun. Bugun qalbimda yomonlik, bug'z, adovat, kibr, havo, hasad va yomonlik gumonlarini, tomirlarini sug'urib tashlayman. Bugun. Bugungi kunim bilan yashayman. Odamlarga yaxshilik ulashaman, kasal ziyorat qilaman, janozaga qatnashaman, adashganga yo'l ko'rsataman, mazlumni yonida turaman, och qolganga ovqat beraman, olimni hurmat qilaman, yetimga shafqat qilaman. Bugun. Ey kechagi kun, quyoshing botib yo'q bo'lib ketgandek sen ham yo'qsan. Sen bilan ovora bo'lib bugungi kunimni boy bermayman. Chunki sen bizni tark qilib ketding, endi hech qachon qaytmaysan. Ey ertangi kun, sen hali yo'qsan. Sen g'ayb olamidasan. Shuning uchun sen bilan ovora bo'lmayman. Ertangi kun hali hech narsa emas. U yaratilgani yo'q. U hali zikr qilinadigan narsa ham emas. Ey inson, sen kechagi kunni odami emassan, ertangi kunni ham odam emassan. Sen bugunning odamisan. Seni kuning bugungi kuning. Hayotingni birodar eng yaxshi va eng go'zal suratda o'tkazishni xohlaydigan bo'lsang, saodat qomusining eng go'zal iborasidan foydalan. Bu ibora seni kuning o'zi hozirgi kunda savob qilib bo'lmaydi. Bu gap odamlardan qilgan yaxshilik uchun minnatdorchilik kutayotgan odamdan chiqadi. Musulmon odamdan hech qachon bunaqa gap chiqmasligi kerak. Chunki u mukofotni Allohdan kutadi. Wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa bitigha wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Abu Bakr Siddiq haqida nozil bo'ldi bu oyat. Uning huzurida taqvodor Abu Bakrning huzurida hech kimga qaytariladigan yaxshilik yo'q. Ya'ni Abu Bakr Siddiq kimga yaxshilik qilgan bo'lsa, kimga ifo ihson qilgan bo'lsa, illa bitigha wajhi rabbihil a'la. Oliy bo'lgan Robbini yuzini ko'zlab qildi. Odamlardan kutmaydi. Wala sawfa yardo va o'zi ham yaqinda rozi bo'ladi. Parvardigorni jannatga kirganda rozi bo'ladi. Birodarlar, biz bironta bir xayrli ishni qilsak, bironta bir savobli ishni qilsak, odamlardan qaytishligi uchun qilmaymiz. Ma'qulmi? Alloh azza va jalla bandalarni yaratdi. Bandalar Rob subhanahu va taoloni zikr qilishlari uchun, parvardigorlariga shukr qilishlari uchun. Lekin odamlarning ko'pchiligi buni o'rniga Allohdan boshqaga ibodat qilishdi, Allohdan boshqasiga shukr keltirishdi. Chunki odamlarning ko'pchiligining tabiatida nonko'rlik, noshukurlik, kufron ne'mat degan narsa bor. Odamlarda ko'pi nonko'r bo'ladi. Agar birodar sen shunga o'xshagan odamlarga ro'baro bo'lsang, shunga o'xshagan odamlarga saxovat qilsang, ihson qilsang, yaxshilik qilsang, uni bilishmasa, qadrlashmasa, past sanassa, unutishadigan bo'lsa, bu ham yetmagandek, seni shuncha yaxshiligingdan foydalanib turib, senga adovat qilayotgan bo'lsa, gina kudurat hasad qilayotgan bo'lsa, adovat quroldan senga qaratib toshlar otayotgan bo'lsa, xafa bo'lma. Sen ularga faqat yaxshilik qilding xolos. Astagfirullah. Wa ma naqamu illa an aghnahumullohu va rasuluhu min fadlihi. Ular munofiqlar deydi Alloh Qur'onda. Faqatgina Alloh va uning payg'ambari ularni o'z fazli karamidan boy badavlat qilib qo'ygani uchungina Alloh va rasulini yomon ko'rishdi. Munofiqlar nima uchun yomon ko'rishdi? Yaxshilik qilib qo'yilgani uchun. Albatta, har qanday odam bilan gaplashib o'tirsangiz, hayotida shunga o'xshagan nonko'r odamga uchraganligini gapiradi. Falon ishlarni qilganman. Falon deb bir yaxshiliklarim foydam tekkan, lekin u menday qilib ketdi. Ota o'zini o'g'lini unib o'sish uchun hamma narsani muhayyo qilib berdi. Yedirdi, ichirdi, kiyintirdi. Bolam uxlasin deb o'zi uxlamadi. Bolamni qorni to'ysin deb o'zi och qoldi. Bolasi rohatlanish uchun o'zi mashaqqatga kirdi. Ta'lim tarbiyasiga e'tiborli bo'ldi. Bola ulg'aydi. Belagiga quvvat kirdi. Bo'yi cho'zildi. Mana endi kuch quvvatga to'lgandan keyin otasiga quturgan itdek tashlanadigan bo'ldi. Otasiga bepisand bo'ldi. Ota uchun turgan bitgani mashaqqat bo'ldi. Shunday qilib bu bola otasiga, qiblagohiga oq bo'ldi.
Qarang, özünü otasiga oq bo'ldi. Otasiga nonkor bo'ldi. Nima uchun? Chunki tabiatida mana shu nonkorlik degan sifat bor. Buzuq, noshukur, nonkor tabiatli odamlarga qilgan yaxshiliklaring kuyib ketadigan bo'lsa, birodar, xotirjam bo'l. Bu qilgan ishingning mukofotini xazinalari bitmas tuganmas bo'lgan Allohning huzuridan umid qil. Ajri savoblarni kutgin. Biz bu gaplarimiz bilan shunaqa yomon tabiatli odamlar bor, shuning uchun ularga hech qachon yaxshilik qilmanglar, umuman yaxshilikdan to'xtanglar demoqchi emasmiz. Aslo. Biz bu so'zlarimiz bilan ana shu yaxshiliklarni qilganingizdan keyin odamlardan minnatdorchilik, shukr, rozilik kelmaydigan bo'lsa, xafa bo'lmang. Chunki shunaqa odamlar borligini eslatib qo'ymoqchimiz xolos. Birodan minnatdorchilik kutma. Birodan shukrni kutma. Kutma birodan yaxshilikni. Shunda ular nonko'lik qilsa, xafa bo'lmaysan, chunki kutmagansan, shunga tayyorsan. Yaxshiligini qadrlashmasa, xafa bo'lmaysan, tayyorsan, bilasan odamlar tabiatini. Endi mabodo birontasi seni minnatdorchilik bildirib qoladigan bo'lsa qilgan yaxshiligingga, bu narsa sen uchun surpriz bo'lib qoladi. Tushunarlimi? Shu yerda. Siz yaxshilik qilib turib, o'zingizni xuddi mana yonib turgan lampochkaga qiyos qilib oling. Lampochkaning ichidagi volframi qizib yorishadi, yonadi, tashqariga issig'i ham, yorug'i ham tegadi, lekin uni o'rab turgan shishasi unga shamollarni, boshqa narsalarni ta'sirini yetkazmaydi. Uni ishi yonish, yorug' tarqatish, isitish. O'zini ishini qiladi, ustidagi shisha unga tashqaridan bo'ladigan ta'sirlarni to'sib turadi. Yaxshilik qiloring, yorug'ingiz chiqsin, issig'ingiz yetsin, odamlarga manfaatingiz yetsin, ulardan keladigan narsaga parvo qilmang, birodar. Yaxshilikni Allohning yuzi uchun qiling. Shunda har qanaqa holatda ham siz nimada bo'lasiz? Siz yutuqda bo'lasiz. Qilayotgan yaxshiligingiz faqat Allohning roziligi uchun bo'lsin. Yaxshilik ko'rgan odam nonko'r bo'lsa xafa bo'lmang. Chunki siz kim uchun qildingiz? Alloh uchun. Undan qaytish uchun emas. Astagfirullah. Wa ma as'alukum alayhi min ajr. In ajriya ila rob illa ala robbil alamin. Men degan payg'ambarlar. Bu da'vatim uchun sizlardan ajr mukofot so'ramayman. Meni ajr mukofotim faqat barcha olamlarning parvardigori bo'lgan Allohning zimmasidadir. Musulmon odam odamlardan kutmaydi. Astagfirullah. Qul ma sa'altukum min ajr. Ayting, men sizlardan bironta bir ajr mukofot so'rayotganim yo'q. Fahvalakum. Ya'ni men sizlardan biron bir ajr mukofot so'ramasman, shu mukofot sizlarga bo'lib qolaversin. In ajriya illa alalloh. Meni ajrim Allohning zimmasida. Va huwa ala kulli shay'in shahid. Alloh barcha narsaga guvohdir. Demak, yaxshilik qiling, bandalardan kutmang. Shunda qaytmasa, tayyorsiz bunga, mabodo minnatdorchilik qaytib qolsa, bu sizga surpriz bo'ladi. Undan tashqari Allohga hamdu sano aytgin, birodar sen. Chunki seni Alloh taolo muhsinlardan qildi. Seni Alloh taolo ato qiladiganlardan qildi. Ana ularni esa ulardan qilmadi. Allohga hamd ayt, birodar. Chunki bergan qo'l balat bo'ladi, olgan qo'l past bo'ladi. Alloh seni oliy qo'llardan qildi. Kutma minnatdorchilikni. Astagfirullah. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa wa la shakura. Biz sizlarni yolg'iz Allohning yuzi uchun taomlantiramiz. Sizlardan bu ishimiz uchun biror mukofotni ham, minnatdorchilikni ham kutmasmiz. Bilasan, Alloh uchun qilish kerakligini. Bilasan, odamlarda aksariyati nonko'r, noshukur bo'lishini bilib turib, ba'zida xafa bo'lib qolasan odamlarga. Qaray, deydi. Rossiyadan kelayotgan odamlar, o'sha Rossiyada yashayotgan odamlar uni mashinasiga o'tkazib, aeroportga olib kelib kuzatib qo'yadi. Endi hali o'zini yurtiga kelib olgan telefon qilib turib, rahmat birodar, yetib oldim deb telefon qilib qo'ymaydi. Bolada qo'l ko'tarib qo'yamiz shunga duch kelganlar. Ya'ni o'zingizlar ham kelib, men yetib oldim deb rahmat aytmaganlar qo'l ko'tarib qo'yamiz. Yana nariga odam, o'sha Rossiyadan sizni kuzatib qo'ygan odam xafa bo'ladi. Biroq siz yetib oldim deb qo'ymadi-ya, deydi. Ana,
Agar siz o'sha narigi Rossiyadagi odam bo'lsangiz, kutmang shuni. Agar siz Alloh uchun qilgan bo'lsangiz, kutmaysiz uni. To'g'rimi? Inson tabiatida mana shu nonko'rlik, noshukurlik degan narsa bo'ladi. Shunga tayyor turaylik birodarlar. Voqea qissa, bir kambag'al kishi qarzga botib ketdi. Ishlari to'xtab qoldi, boshi qotdi. Nima qilishini bilmasdan shuni bir mushkulani ichida turgan paytda eski do'stlardan bittasi qo'ng'iroq chop qoldi. Hol-ahvol so'radi, bekar ekanligini eshitib turib bu do'stini. Aytdiki, menga bir ishonchli odam kerak, bir ish bor, senga ishonaman, menga ishlamaysanmi dedi. Boya kambag'al nima ish qilaman dedi. U do'sti aytdiki, ofisda o'tirasan kechgacha, senga har kuni 100 ming so'm pul olib kelib berishadi. Seni ishing olib, sanab, tahlil, tartibga keltirish va kechki payt men borganimda yarmini menga berish, yarmini o'zingga olib qolish dedi. Mana shu ish dedi. Zora ko'ndi, ozgina vaqt o'tdi, ishini bajaryapti. Keladi ofisga, kechki payt pulni olib keladi, o'tirib tekis qilib tahlil sanaydi, qabul qiladi, ikkiga bo'ladi-da, yarmini bu do'stiga beradi, yarmi o'ziga oladi. Qazlar uzilishni boshladi, ozgina vaqt o'tgandan keyin ishlar oldiga qarab yurdi, puli tabiiy ko'paydi, mashina oldi, uylarini to'riladi, birar yil vaqt o'tdi. Keyin o'yga to'lib qoldi. Siqilib qoldi. Kayfiyatlari yomon bo'lib qoldi. Ayoli buni sezib turib, nima bo'lyapti sizga dedi. Deganida aytayaptiki, hayotim og'ir edi. Mana endi hammasi yaxshi bo'lib ketdi. Har kuni ishga kelaman, pulni olib sanayman, ikkiga bo'laman, yarmini unga beraman, yarmini o'zim olib qolaman dedi. Xotini, yaxshi-yu ishingiz, buni nimasi yomon? Nimaga qayg'uryapsiz desa, men bitta narsaga hayronman dedi. Men bitta narsaga hayronman. Axir nima uchun pulni yarmini unga berishim kerak? Tabiatida nima bor? Nonko'rlik bor. O'sha 2000 so'mga ishlashlikka rozi edi oshnangiz. Birodar, 2000 so'mga ishlayotdi. Keyin ish yurib, 2000 so'm ko'zga pul bo'lib ko'rinmay qo'ydi. Chunki tabiatda nima bor edi? Nonko'rlik bor edi. Ma'qulmi? Demak, birodarlar, nonko'rlik, noshukurlik insonning zaifligini bir ko'rinishi. Bir inson noshukur, nonko'rmi? Demak, tabiati zaif, tabiati nochor. Ammo oliy janob insonlar tabiati zaif bo'lmaydi. Oliy janob insonlar nonko'r bo'lmaydi. Demak, pastkash odam ekanmi bu? Undan xapoma. Bunaqalar haqida Alloh taolo nima degan? Alloh azza va jalla bunaqa nonko'r odamlar haqida nima degan edi? Astag'di billah. Va iza massal insana durru da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'ima. Qachon inson zotiga biron ziyon musibat yetsa, yotgan holida ham, o'tirib ham, turib ham bizga duo iltijo qiladi. Ishi tushganda duo qiladi Allohga. Allohni eslaydi. Falamma kashafna anhu durrahu, qachoniki biz uni ustidagi zararni ko'tarsak, marroka allam yaduna ila durrin massa. Go'yo hech qachon o'ziga zarar va musibatdan bizga iltijo qilmagandek yuzga kirib ketur. Kadalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Isrofgarlarga qilgan amallari mana shunday chiroyli qilib ko'rsatib qo'yildi. Kemaga chiqishdi. Ana shu mushrik qavm. Dengiz to'lqinlanib, kema cho'kishga yaqin bo'lganda xolis Allohga duo qilishdi. Barvardigor, esalomon bizni quruqlikka chiqarsang, senga shukr keltiruvchilardan bo'lamiz. Alloh taolo ularni quruqlikka esalomon chiqargandan keyin xuddi Allohga duo qilmaganda yana mushrik holda ketishdi. Jihodda shahid bo'lgan musulmonlar haqida Amir al-Mu'minin Umar ibn Xattob so'radi. Kimlar edi o'sha shahid bo'lgan odamlar? Falonchi, falonchi, falonchilar, yana siz tanimagan, bilmagan kishilar deb javob berildi. Shunda Amir al-Mu'minin ko'zlari yoshlanib turib, lekin Alloh ularni taniydi dedi. Ma'qulmi birodar? Sizni qilgan yaxshiligingizni Alloh biladi. Agar odamlardan qaytmasa xafa bo'lmang, chunki insonlarning tabiatida mana shu nonko'rlik, noshukurlik bor. Bir solih odamning uyiga ikkala ko'zi ko'r bo'lgan tilamchi kelib hojat so'radi.
En kımmat tağımda ab çıkıp hali kördü kolu gibi verdi. En kımmat avukat. Kattığından verseyen bol uğradı. Şunda bu sağlık kişinin ahli, ha bu kör adam onge neme bergenizi bilmedi yu de yani da, lekin Allah biladi yu dedi. Madem ki kıyan yaşlılarınızı Allah bilişike imanınız kamil eken, bas adamlardan mükafatını kütmeyin. Bu adamga kalam hadiye kısın, keyin şu ahmak adam seni şu kalam bilen üstünden yumala hat yazsa, hapı olma. Sen bergen şu kalam bilen seni maskara kılı bir şer yazsa, hacı yazsa, hapı olma. Oksap ketiyken adamga tayyana büyürsün, koyup oyunu haydasında bir tayak versin. Bir gün kere şu tayak bilen başını vurup yaradıken olsa, bundan hayran bulmayın. Çünkü innal insana li rabbihi lakanud ve innehu ala zalika la shahid. Çünkü insan Rabbisiga nonkör, noshukur ve özü bunga guvoh. Allah'ın şunca son sanoqsiz ne'matlarini ko'rib turib ham Allohga nonkörlik qilganidan keyin sen qilgan yaxshiligini bilmasa nimaga xafa bo'lasan? Shu o'rinda bir savol tug'iladi. Biz ko'proq nimadan xafa bo'lishimiz kerak? Odamlarda nonkör, noshukurligidanmi? Yoki odamlarda tabiatini bilmaganligimizdanmi? Qaysinisidan ko'proq xafa bo'lishimiz kerak? Ularning noshukurligidanmi yoki o'zimizni bilimsizligimizdanmi? O'zimizni bilimsizligimizdan xafa bo'laylik. Chunki buni tuzatsa bo'ladi-da. Mana pul oldik. Odamlardan qaytishi kutilmas ekan, bo'ldi. Ularning tabiatini o'zgartira olmaysan, lekin sen o'zingni o'zgartira olasan. Nima qilmagin birodar? Odamlardan rahmatni, odamlardan minnatdorchilikni kutmagin. Chunki nonkörlik kafaniga o'ranib olgan insonlar Alloh taoloni son sanoqsiz ato qilib qo'ygan ne'matlarga ki noshukurlik qilyaptimi? Endi sen bilan men ulardan nimani kutishimiz kerak? Ular sen bilan menga qanday muomalada bo'lishligi kerak? Shuning uchun birodar, yaxshilikni qil. Allohdan ajrni kut, birovdan odam bolasi bor ekanki, uni o'y fikrlari, g'am tashvishlari bo'ladi. Uni bunday qilishim kerak, buni bunday qilishim kerak. Onam gülgüşüm kerek, bana işim zaril, kop gitmesin ve hakeza. Xullas bana şu, seni birader taşvişke saladigen işler, arzı gülük işlerim var, arzı midigen işlerim var. Yani taşviş kılışke arzı edigen muhum işler var ve arzı megen maydaçüde ameller var. Ayrım adamlar, ana şimdi bir arzımaz, mayda nasala bilen akılları band boladı. Gam kılıp, kellesi yekiyip kötar yürüyen nasalar, özü aslada bunge arziydigan ishlar bo'lmaydi. Ya'ni bu mayda narsalarni kallasiga ko'tarib yurgan odamlar himmati past odamlar deyiladi. Himmatsiz odam deyiladi. Bizi o'zbek tilimizda himmat desa faqatgina sahovat tushuniladi. Bu deydi oliy himmat odam desa to'liq shu ehson qiladigan sahovat pesha odam tushuniladi. Lekin o'zi aslida himmat degan so'z nima o'zi himmat? Bir himmat qilaring deydi. Bu degani ozgina ehson qilaring deganida. Himmat degani oliy maqsadni oldiga qo'yishlik. Mana shu oliy himmat inson qanaqa bo'ladi? Himmatsiz inson qanaqa odam bo'ladi? Pastkash odam qanaqa bo'ladi? Suhbat qilamiz. Agar sen birodar himmatsiz bo'lsang, himmating past bo'lsa, dunyoda baxtsiz bo'lishga tayyor turaver. Chunki insonni saodatga olib boradigan sabablardan bittasi kishining oliy himmat bo'lishligi. Eng himmati past odamlar bu munofiqlar bo'ladi. Bularning holati juda ham tushkun holat, juda ham bir razil holat. Mana Qur'onda Alloh taolo ular haqida nima deydi? Astagfirullah va qalu la tanfiru fil har. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Tabuk g'azotiga qo'shin jamlab, ana shu Rumga qarshi chiqmoqchi bo'lganida aytishdiki, bu issiqda urushga chiqmanglar. Rasulullohning orqasidan chiqishlik degan ulug' sharaf turganda, bular issiqda chiqishlik deb o'ylayapti. O'ylagan g'ami o'zini jonini huzur halovati. Ana shu g'azotga payg'ambarimiz da'vat qilganlarida shu munofiqlarning kattasi nima dedi? Izanli va la taftinni. Menga Madinada qolishga ruxsat bering yo Rasululloh. Men Banu Asfarni ayollarini ko'rsam fitnaga uchrab qolaman. Ya'ni ana shu rumliklarning ayollari chiroyli bo'ladi. Ayollarga ko'nglim bo'sh, ularni ko'rganda fitnaga kirib qolmay. Bahonani qarang. Xandaq kunida shu munofiqlar nima deydi? Inna buyutana awra wa ma hiya bi awra in yuriduna illa firara. Musulmonlarning ro'parasida 10 ming kishilik qo'shin turibdi Xandaqning orqasida. Ularning ro'parasida turibdi musulmonlar.
Orqa tomondagi Banu Qurayza musulmonlarga xiyonat aniq bo'lgandan keyin munofiqlar o'zini huzurini, halovatini o'ylab Rasulullohdan oldan ketishdi payiga tushib qolishdi. Nima deyshtdi? Uyimizni orqa ochiq edi. Orqa tomondan kelib qolmasin biroq. Halbuki ular ochiq sochiq emas edi. Ular faqat jang maydonidan qochishni xohlashadi. Rasulullohdan oldin oli himmat odamlar qoldi, lekin himmatsiz bo'lgan munofiqlar orqaga qaytib ketishdi. Munofiqlar nima deyshtdi? Naqsha an tusibana daira. Biz ustimizga bir musibat kelishidan qo'rqamiz. Ya'ni ular qiylanmasligi kerak. Ular payg'ambarimizga itoat qilishadi, ergashadi, qachonki ularga bu narsa qulay bo'lganda. Ya'ni musulmonchilikka amal qiladi, unga yoqqan paytida nafsiga. Nafsiga yoqadi, amal qiladi, nafsiga yoqmay qolsa, chekiga surib qo'yaveradi. Ya'ni uni foydasiga hukm bo'lsa, islom qozisiga boradi. Agar uni foydasiga bo'lmasa, islom qozisiga bormaydi. Birodarlar, munofiqlar eng himmati past bo'lgan odamlar bo'ladi. Bu munofiqlar faqat o'zini huzur halovatini o'ylagan. Uyi, joyi, qorni qursog'i huzur halovati. Tamam. Boshqa narsa yo'q. Biz oramizda ham shunaqa odamlar yo'q emas. Birovga foydasi tegmaydi. Birovni bir mushkulasini hal qilishga bir harakat qilmaydi. Jamiyatda bir foydasini o'ylashi yo'q. Yo'q. Bunaqa ma'nolardan uzoq. Menga tegmanglar, men ham tegmayman. Men tinch qo'yinglar. Himmatsiz odam. Menga nima deydi-yu? Bo'lyapti mahalladan noto'g'rish bo'lyapti, aroq sotilyapti. Palonchi bir bezorlik qilyapti, palonchi buzyapti mahallani bolalarini. Menga nima deydi-yu? Mana shu himmati past odam bo'ladi. Lekin himmati past bo'lgan odam o'zini huzur halovatini o'ylab uyda yashar ekan, bu odam baxtli bo'lmaydi. Qaraylar-da. Qarsay chaluvdim, devordan qarsay qaytdi. Sizdan qanaqa narsa chiqsa jamiyatga, bu borliqqa, shu borliqdan sizga shu narsa qaytadi. Tushuntira oladimmi ukalar? Xudbinlik yaxshi narsa emas. Sal balatroq narsani mujallash kerak. Mana shu oliy himmat bo'lish, mayda narsalar bilan ovora bo'lmaslik, yuqoriroq narsalarni maqsad qilib yashashlik insonni saodatli qiladigan omillardan bittasi. Siz jamiyatga yaxshilik ulashing, bu borliq sizga shu jamiyat yaxshilikni qaytaradi. Robbiz deb tushuning, siz borliq deganini shuni tushuning. Siz o'zingizni shukuringiz uchun, o'zingizni huzur halovatingiz uchun yashang, jamiyatdan sizga xuddi o'shunaqa narsa keladi. Tanishing yo'qmi? Manaqa qilish kerak. Tanishing yo'qmi? Manaqa qilish kerak. Senda yo'qmi? Senda yo'q. Nimaga yo'q? Chunki sen hech kimga foydang tegmagan seni. O'shuning uchun seni kiming yo'q. Jamiyatga foydasi tekkan bo'lsa, o'sha sizdan foyda ko'rganlardan foyda qaytadi aytdi-ku. Qarsay chaluvdingiz, qarsay qaytdi. Shunday chaluvdingiz, shunday qaytdi. Siz jamiyatga nima bersiz, jamiyatdan shu narsa qaytadi sizga. Banasiga chiqib yotsiz, biroq ko'rgani ham bormaydi, chunki siz borgan emassiz-da. Qashar qilsiz, biroq kelmaydi, chunki siz borgan emassiz-da biroq qashariga. To'g'rimi? Nomiga borib qo'yasiz, ikkigacha sekin jilib olasiz, kiyimingizni ko'tarib. Ha, bora shunaqalar ichimizda. Bunaqa odamlarda bor tashvishi hozir aytayotganimizdek, yeyishi-yu huzur halovati. Bunaqalar haqiqiy bechora odamlar. Bunaqa odamlarda bor g'ami, o'zini huzur halovati, qonni qursog'i, idish tovog'i, uyi hangoma xaslari xolos. Bunaqalar ko'zlarini ibrat osmoniga qaratmaydi. Fazilat yulduzlariga hargiz nazar solmaydi. Qaramaysizmi sahobalarni, tobiinlarni, ulug' insonlarni? Hayotini dini uchun, xalqi uchun, mamlakati uchun, vatani uchun bergan Alloh taolo ularning ismlarini qiyomatgacha zikr qilinadigan qilib qo'ydi. Melish narsalar bilan ovora bo'lib qolishlik. Mashinasi 10 ming dollarlik mashina. 20 ming dollar sarfladim mashinaga deydi. Yangi olgan mashinasi 10 ming dollarlik mashina, bir oyda ichida 20 ming sarfladi. Nima emish? Shaharda bitta bo'lib yursinmish. Himmat qaring. Himmat qaring. 10 ming dollarlik mashinaga 20 ming sarflab bordi. U karkasiyla qoldi-da uni. Mana shu oliy himmat odam emas. G'amni qaring, tashvishni nima ekan? Shaharda bitta bo'lib yursin ekan. Ha, pulni o'zi topgandan keyin o'zi sarflaydi, bizning ishimiz yo'q, lekin oliy himmat musulmon yigitga shunaqa qilish to'g'ri keladimi? Qarindoshlarda bordi muhtoj odam, o'sha 20 mingni 10 mingni berib qo'y, bermaydi. Chunki uni maqsadi nima?
primitifte. Hikmetli söz buradalar. Sultanlı kasırda işleyen işçi. Sultanlı nazarıda kadrını kançalıgını bulmakçı olsa, öşü sarayda işleyen iş çıkarasın. Sultan onu kaysi işlerge büyürü yaptı. Kaysi işte sultan onun işini yaptı. Şundan bulup koyursun sultanlı nazarıdaki kadrını. Eğer bizim Allah Teala'nın huzurunda kadrımız kanaka ekenliğini bulmakçı olsak, karaylık. Allah bizi ne makamla bulan band koydu. Nimalar bilan kallamiz band? Nimalarda orzusiz umidida yuribmiz? Rabbimiz bizga nima ishladi, buyuryapti? Qaysi ko'chada bizni ishlatyapti? Agar himmatingiz oliy bo'lsa, Robbi sizni yaxshi ko'ribdi. Ummatga, xalqimga, vatanimga foydam tegsin, jamiyatga bir foydali inson bo'lay degan balatroq narsani fikr qilayotgan bo'lsangiz, demak Alloh sizni yaxshi ko'ribdi. Ma'qulmi? Shu odamlar bor. Bir majlisga kelsa, borligi bilinmaydi. Yo'q bo'lsa yo'qligi bilinmaydi, o'lib ketsa o'lgani ham bilinmaydi. Ya'ni hech kimga foydasi tekkan emas bu odamni. Shuning uchun birodar, kechagi kuningga qara, bugungi kuningga qara, ertangi kuningga qara. Arzigulik biror narsa bilan batmisan? Innalloha iza ahabba abdan ista'malahu. Rasululloh aytganlar, Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, ishlatadi deganlar. Qana qilib ishlatadi yo Rasululloh? O'zi rozi bo'ladigan, yaxshi ko'rgan ishga buradi. Shu yerda ishlatadi. Endi Alloh taolo bir bandani yomon ko'rsa ham ishlatadi. Qana qilib ishlatadi? O'zi yoqtirmagan tomonga burib qo'yadi. Birodar, mayda narsalar seni sindirib yormasin. Himmatni balatroq qil. Oliy himmat bo'l. Agar Robbing seni dinni xizmatiga burgan bo'lsa, xalqingni, vataningni, ummatingni xizmatiga safarvar qilgan bo'lsa, xursand bo'l. Robbing seni yaxshi ko'ribdi. Sendan yuz o'girmabdi. Chunki sendan Robbing yuz o'girganligining belgisi bor. Hasan Basri aytadi, Alloh bir bandadan yuz o'girganining alomati uni befoyda narsalar bilan ovora qilib qo'yishidir. Befoyda narsa bilan kallasini band qilib qo'yadi. Demak, shu bandadan Alloh taolo yuz o'girdi. Birodarlar, oxirat hayoti talab qiladi va talab qilinadi. Dunyo hayoti ham talab qiladi va o'zi ham talab qilinadi. Kim oxiratni talab qilsa, bas dunyo hayoti uni talab qiladi, banda dunyodan rizqini to'liq qilib oladi. Endi kim dunyoni ila talab qilsa, bas u kishini oxirat talab qiladi, o'limi to'satdan kelib ushlaydi. Ulamolar aytishadi, odamlar bu dunyo matohiga qanchalar muhabbatli bo'lsa, hayotda shunga yarasha azob, g'am, qayg'uda yashaydilar. Oxiratni o'ylamasdan faqat dunyo matohi deb yashayaptimi? Muhabbati qancha qattiq bo'lsa dunyo matohiga, mayda-chuyda narsalarga qanchalar muhabbat qattiq bo'lsa, mashaqqati, azobi shunga yarasha bo'ladi. Shuning uchun birodar, saodatli bo'lmoqchimisan, mayda narsalar seni sindirib qo'ymasin. Mayda narsalar bilan ovora bo'lib qolmagin. Mayda narsalar nima o'zi? Mashinasi chizilib qopti. Buraya turdi, bu fur chizilib qoldi. Siqiladiki, uyog'i yo'q. Hak kelasa bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni agar sen shu dunyoni arzimas matohini asosiy maqsad qilib olgan bo'lsang, baxtsizliging shunga yarasha bo'ladi. Qalbing kerak emas arzimas narsalar bilan band bo'ladi. Hayoling haraqa sochilgan bo'ladi. Faqirlikdan qo'rqib yashaysan, zeb zinat orqasidan quvib yurib yashaysan. Ishchi o'zini xo'jayinini oldida qadri baland bo'lishini xohlasa, bu ishchini tashvishi xo'jayinni buyrug'ini amalga oshirish bo'lishi kerak. Tushunarlimi? Xo'jayinni oldida qadr qiymatingizni ko'tarishini xohlaysizmi? G'amiz xo'jayinni rozi qilish bo'lsin, g'amiz buyrug'ini bajarish bo'lsin. Shunda xo'jayin sizni qadrlaydi. Allohni rozi qilishingiz birinchi g'amiz bo'lsin, qolgan narsani Alloh taolo nima qilib beradi? Tekizlab qo'yadi. Mana shunga o'xshagan mayda narsalar bilan qalbi band bo'lib qolgan odamlar qimmatli umrini, vaqtini nimalarga sarf qilayotganini qarang-da. Bunaqa mayda chuyda narsalar bilan ovora bo'lgan, o'zbekcha aytganda melishni odamlar, qarasang hali xotin bilan janjallashayotgan, keraksiz narsalarni muhokamasi, talashib-tortishib bilan umr o'tayotganini ko'rasiz. Bu musibat bu. Bu musibat bu. Buni yo biladi yo bilmaydi. Bunaqa odamlarda oliy maqsad degan narsani o'zi bo'lmaydi. Yuksaklik intilish bo'lmaydi. Balaradi bizga shu yetadi deydi. Bo'ldi. Tirchigimiz o'tayotgan bo'ldi. Boshqa narsaning keragi yo'q.
Sal bal ya bizga kerak emas. Bu himmatsiz pas odamlarda bo'ladi. Bu borliq vakuumni ko'tarmaydi. Agar idish bo'shasa, uning ichini havo egallaydi. Bitta ko'zida suv turuvdi, suvni to'yib yubordingiz. Endi ichi bo'sh qoldi. Uning ichida havo bo'ladi. Bu nima degani? Agar birodar seni muhim, zaril va ulug' ishlar fikringni, qalbingni egallamasa, demak qalbingni mayda, razil, past narsalar egallaydi. Qaytaramiz. Agar seni qalbingni, fikringni muhim, ulug' ishlar band qilmasa, seni qalbingni mayda, razil, past narsalar band qilib qo'yadi. Ichingda oliy himmat yo'qmi? Demak sen mayda narsa bilan ovora bo'lasan. Yosh yigitsan, biror sohani bilimdoni bo'lishga intil, yoki bir kasb hunarda bir mutaxassis bo'lishga harakat qil. Talabamisan, guruhingdagi eng birinchi bola, eng birinchi o'quvchi bo'l. Mana endi savol tug'iladi. Muhim, zarur, arzigulik deb o'ylayotgan narsalar haqida bir fikr qilish kerak. Men muhim, zarur, jiddiy, arzigulik narsalar bilan kallam ovora deyapsan. Endi o'sha sen muhim deyotgan narsalar tekshirib chiqqinda, haqiqatan ular muhimmi? Haqiqatan g'am qilishga arziydimi? Diqqat qil bunga. Chunki sen shu muhim deb bilgan narsangga umringni sarflayapsan, vaqtingni sarflayapsan, vujudingni sarflayapsan, pulingni, rohatingni sarflayapsan. Agar sen muhim deb qilayotgan ishlaring arzimas bo'lib qoladigan bo'lsa, nima bo'ladi? Kasodga uchraysan. Qiyomat kunida payg'ambarimiz aytadilar, "La tazulu qadama abdi yawmal qiyamat hatta yus'an an umrihi fima afnahu." Qiyomatda bir bandani oyoq o'rnidan jilmaydi, to'rtta narsa haqida savolga javob bermaguncha. Qiyomat qoyim bo'ldi. To'rtta savolga javob berasan, keyin jilasan undan. Birinchisi, umri haqida so'raladi. Nimaga sarflading umringni? Muhim narsalargami yoki arzimagan narsalargami? Ilmi haqida so'raladi. Amal qildimi yo'qmi? Moli haqida so'raladi. Qayerdan topdi, qayerga sarfladi? Va o'zini jismi haqida, jasadi haqida so'raladi. Nima bilan balolading jasadingni? Shuning uchun birodarlar, biz qaysi narsa muhim, qaysi narsa muhim emas, ajratib olishimiz kerak. Bugun boring uyga, daftarni olingda yozing. Nimalar bilan ovora yuribsiz? Mana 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 narsalar. Ey chizib chiqing. Mana muhim, mana muhim emas. Qarasiz, yarmidan ko'prog'i o'zi muhim emas narsalar bo'ladi. Qaysi ishlar muhim emas, masalan? Ya, domla biz hammasi muhim, biz muhim emas. Futbolga balashinglar bormi? Bor. Futboldagi natijaga qarab siqilib bo'g'ilishlik muhimmi, muhim emasmi? Nimaga muhim emas? Uxlamay ko'rasizlar u. Muhimmi shu, muhim emasmi? Siqiladi, svet o'chib qoldi. Срочно dedi, divizionga olib kelish kerak. Mo Liga chempionati finali bo'lardi. Yigitlar, qaranglar-da, muhim emas ish juda ham ko'p bizi. Va mana shu muhim emas narsalar bilan ovora bo'layotganimiz bizni baxtsiz qiladi. Himmat nima? Himmat bu qalb amali. Himmat insonni harakatga keltiradigan ichki kuch. Insonni harakatga keltiradigan ichki kuch. Himmat insonni ichki quvvati. Endi mana shu himmat yo oliy bo'ladi yo past bo'ladi. Bu quvvat kuchli bo'ladi yoki zaif bo'ladi. Solihlardan biri aytadiki, himmatingni saqla. Albatta u hamma narsaning boshlanishi. Agar himmating to'g'ri bo'lsa va sen u himmatingga sodiq bo'lsang, qolgan hamma amaling to'g'ri bo'ladi. Himmating bormi ichingda deydi. Ya'ni yuragingda bir o'ting, shijoating bormi deganida. Yuragida shijoati, himmati bor odamlar inevest tasha oladi. Yuragida himmati, quvvati bor odamlar ine sport zalga pastayani bora oladi. Himmati oliy bo'lgan insonlar bo'ldi, to'xtatdim dedi. Qorinni yarmi to'ldi, bo'ldi, to'xtatdim dedi. Oliy himmat insonlar qila oladi. Ya'ni ichki quvvati borda. Aytdik-ku, himmat nima desa, insonni harakatga keltiradigan ichki quvvati, ichki kuchi. To'xtata olmayaptimi? Demak, himmati yo'q buni. Himmat degan so'zni tushundinglarmi ukalar endi? Himmat faqat nima emas ekan? O'zi avvalambor o'g'li bolaga birinchi navbatda ibrat bo'ladigan odam bu uni otasi bo'ladi. Xususan bir 10 yashargacha o'g'il bola uchun eng birinchi odam ibrat ota.
Agar ota oliy himmat bo'lsa, shijoatli bo'lsa, shu bir g'ayrati, ich quvvati bo'lsa, haligindan ko'ra o'rganadi. To'g'rimi? Yotadi ota. Oliy himmat inson qanaqa bo'ladi? O'sha mayda narsalar bilan ovora bo'lmaydigan odam. Oliy himmat inson bekor o'tgan umriga nadomat chekadi. Bugun o'tdi, bir bora o'qironni qo'ya olmadi. Bugungi kun o'tdi, birovga bir yaxshilik qila olmadi, zikr qila olmadi, ibodat qila olmadi. Oliy himmat inson qanaqa bo'ladi? Past narsalarga ko'nmaydi. Ikkinchi sort bo'lishga ko'nmaydi. Doim birinchi bo'lishga intiladi. Boshqalar uchun xayol bo'lgan narsa u uchun yengil bo'ladi. Oliy himmat insonlar nodir bo'ladi. Ko'p bo'lmaydi bunaqalar. Payg'ambarimiz aytadilar, "Tajiduna nasa ka ibli mi'a." Odamlar xuddi 100 ta tuyaga o'xshaydi. Bir top 100 ta tuya. "La yajidu rajulu fiha rohilatan." Mingani bitta rohilasini topolmaydi odam deydi. Odam ko'p, lekin himmati bor ekan. Oliy himmat inson jannatdan boshqa narsaga rozi bo'lmaydi. Oliy himmat inson o'zini qadrini yaxshi biladi. Kibr emas, g'urur emas, o'zini qadrini biladi. O'zini xor qiladigan o'ringa qo'ymaydi. Oliy himmat inson o'zini obro'yini, o'zini sharafini, o'zini mehnatini ustiga quradi. Nasl nasabiga, dadasini avtoritetiga, palonchini jiyani ekanligiga emas. Tushunarlimi? Men palonchini o'g'liman. Men palonchini jiyaniman. O'sha odam himmati yo'q odam. Oliy himmat inson o'zini sharafini, obro'yini, o'zining mehnatini ustiga quradi. O'zinikida. Dadasini puli bilan, dadasini obro'yi bilan obro' turganlar bor. Ferrari. 18 yaşar yigit eşiğini açıyor, ayağını tushirib o'tiribdi, kalitni o'ynatib. Hamma ko'rib turib 18 yaşar yigit Ferrari minib olibdi. Hamma qiziqyapti, qanaqa tijorat qilar ekan. 18 yaşarda Ferrari'ga ega bo'libdi. Ferrari nechi pul o'zi? Ferrari'si bor yo'qmi? Xullas, eng qimmat sportiv mashina hoj aka. Uka, nima kasbingiz bor, nima ish qilasiz desa, o'g'ilman deyapti. O'g'ilman deyapti. Ya'ni boyda bolasida, dadasi mendir o'zi hech kim emasda. Bu oliy himmat inson emas. Bu dadasi ertaga o'lsa, dadasining puli yo'qsa nol bo'lib qolaveradi. Shuning uchun yigitlar, haqiqiy oliy himmat o'g'il bola men palonchini o'g'liman deb kekkaymaydi. U shunaqa o'g'il bolaki, dadasi kekkayib yuradi men palonchini dadasiman deb. Shunday ish qilib qo'ygan, shunday yashab qo'yganki, oliy himmat yigit, ota-onasi uni atini aytib faxrlanib yurishadi. Bormi shunaqa himmat yigitlar? Urug'i siz atingizni aytib faxrlanadigan qilib qo'ya olasizmi? Demak, oliy himmat inson o'zini sharafini, hurmat obro'yini o'zining mehnatini ustiga quradi. Nasl nasabiga, falonchini farzandiman deyishlik ustiga emas. Innalloha ta'ala yuhibbu ma'aliyal umur va yakrahu safasifaha. Rasululloh aytadilar, albatta Alloh taolo ishlarning eng oliysini yaxshi ko'radi. Past razillarni yomon ko'radi. Birodar, oliy himmat bo'l. Hayotda seni past narsalar sindirib qo'ymasin. Unaqa mayda-chuyda narsalar bilan kallangni, qalbingni band qilma. Oliy himmat insonlar hamma ishida himmati baland bo'ladi. Ilm talabida ham himmati baland. Ibodatida ham, haqni talab qilishda ham, Allohga da'vat qilishda ham, kasbikorda ham hammadan oldin bo'lishga harakat qiladi oliy himmat insonlar. Endi insonni himmatini pasaytirib yuboradigan narsalar ham bor. Insonni himmatini ko'taradigan narsalar ham bor. Himmatingizni yuksaltiradigan sabablar: ilm, basirat, oxiratni unutmaslik, o'limni eslashlik, duo, oliy himmat insonlar bilan hamsuhbat bo'lish, solih insonlar majlisida nasihatlarga quloq tutish. Shularni eshitgan, mana himmatingizlar ko'tarildimi ozgina? Ilm majlisi bo'ldi-da. İlim meclisi oldu da, himmet kötarıldı mı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybe günü de bana Kureyş bilen sulh kekelişkenler. Ümrak'a gene geldiler, Kureyş kirgizmedi, Hudeybiye de gencide Resulullah Kureyş bilen sulh kekeldi. Hudeybiye sulhı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ge Hudeybiye günü de uzat bilen kegen 1400 adam kolunu koluya koyup bayat berişti. Eğer Kureyş bilen cenk boladigan bosa taşlab ketmeysiler. 1400 adam bayat berdi. Ular ana şu bayatları bilen Allah'ın razılığı erişti.
Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara. Ana shu daraxt ostida sizga bayat berganlardan Alloh rozi bo'ldi dedi Alloh Qur'onida. Ular muhimi mana shu joyda urush bo'ladimi, bo'lmaydimi, muhim emas. Muhimi eng asosiysi Allohga bergan va'dasini ustidan chiqish. Boshqa narsa muhim emas. Issiq bo'ladimi, sovuq bo'ladimi, bayatda turaylik dedi. Ana shu 1400 odamning ichida bitta odam kelgan edi munofiqlardan. U bayat bermadi. O'zini qizil tuyasi bor edi, tuyasini g'ami bilan yurdi, tuyasini orqasidan yurdi. Tuyasini yo'qotib qo'ymaslik kerak. Urush bo'lib ketadigan bo'lsa, tuyasi chiqib ketmasin qo'lidan. G'amni qarang. 1400 odam payg'ambarga bergan va'dasida turishlik g'am qilib turibdi, bu tuyasini g'amini qilyapti. Endi nima bo'ldi? Tarixda Rizvon bayati deb nomlangan mana shu bayat tamom bo'lgandan keyin payg'ambarimiz aytdilar, mana shu daraxt ostida bayat berganlar jannatga kiradi. Hammasi faqat qizil tuya egasi kirmaydi. Ko'rdingizmi? Tuyasini g'amini qildi, mayda narsani g'amini qildi, jannatdan mahrum bo'ldi. Ulamolar aytishadi, Allohni rozi qilaman degan bandaga himmat kerak, ilm kerak. Himmat nima qiladi? Himmat harakatga boshlaydi, yuksaltiradi. İlim ise onun yolunu doğrulab duradı. Oliy himmat insanlar için adamlar hayal kılıyken nasıl bugünkü hakikat boladı. Adamlar o bolar mekan degen adamlar turgan da bu şu narsani qilib qo'yadi. Şunun için birodar işlerini bir teşirip çık. Sen ular bilan avara buluşunca arzıydı mı? Eğer arzıymaydigan ekanini topsang ularda taşa. Şunda sen gam taşvişlerin kemeyip